Abdulla Qodiriy 1894-yil 10-aprelda Toshkent shahrida tug'ilgan. 20-asr yangi o'zbek adabiyotining ulkan namoyandasi, o'zbek romanchiligining asoschisi, 20-yillardagi muhim ijtimoiy madaniy jarayonlarning faol ishtirokchisi. Musulmon maktabida, Rus tuzi maktabida, Abulqosim shayx madrasasida ta'lim olgan. Moskvadagi adabiyot kursida o'qigan. Eski shahar oziqa qo'mitasining sarkotibi, Oziq ishlari gazetasining muharriri, Kasabalar shurosining sarkotibi, Mushtum jurnali tashkilotchilaridan va tahrir hay'ati a'zosi. To'y, ahvolimiz, millatimga, fikr aylagil kabi she'rlari, Baxtsiz kuyov dramasi, Juvonboz hikoyasi yozuvchining dastlabki asarlaridir. Uloqda hikoyasi, Kalvak Mag'zumning xotira daftaridan, Toshpo'lat tajang nima deydir kabi satirik hikoyalar muallifi. O'tgan kunlar, Mehrobdan chayon romanlari, Obid Ketmon qissasi yozuvchining ulkan mahoratini o'zida mujassam etgan. Abdulla Qodiriy Shunosiyning Fizika, Gogolning Uylanish, Chexovning Olchazor asarlarini o'zbek tiliga tarjima qilgan. Abdulla Qodiriy 1926-yilda Mushtumda bosilgan Yig'indi gaplar maqolasi tufayli qisqa muddat qamalgan. 1937-yilning 31-dekabrida esa xalq dushmani sifatida ikkinchi bor qamoqqa olinib, 1938-yil 4-oktyabrda Toshkent shahrida otib tashlangan. Uning asarlari 1956-yildan boshlab oqlangan. Alisher Navoiy nomidagi Respublika davlat mukofoti laureati, Mustaqillik ordeni bilan mukofotlangan.